Manimcha, qurol do'konidan chiqib qolsa kerak. O kamera qolibdi-yu, hammaga salom, sizlar bilan man Rayda. Bugun videoga xush kelibsizlar. O, qayerda bu? Mana qurol magazin demak. Ha, bilmasam. Qo'riqchilar ham turibdi, manimcha qo'riqchilar. Assalomu alaykum, bu yoqda nima magazin? Assalomu alaykum. Bu yoqda qurol magazin. Aa, kirsam bo'ladimi? Pulingiz bo'lsa, kiring. Ha, bor. Ha, bitta to'lash kerak emasku. Mana. Mana bitta olsanglar olasizlar. Ha? Unda mayli. Assalomu alaykum, bu yoqda qurollar sotasizmi? Ha, sotamiz. Qanaqa qurol kerak? Tanlasangiz oling. Mana shu qurolingiz nechi pul? Mana shu Bu qurolimiz nechta olmos? 5 ta olmos. Hozir o'shani olaman deb mana sizga hozir tashlayman. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshtami. Endi shuni oldim. Endi mana bu daraxt ko'rayotganingiz nechi pul bunisi? Sariq. 8 ta olmos turadi. Olamiz buni, da pulim ko'p. Sakkizta deysizmi? Bitta, ikkita, to'rtta berdim. Okey, to'rtta, oltita berdim. Yettita, sakkizta. Mana bu hozir, to'xtang, to'xtang. Ha, mana bu ham tepada yasash nechi pul mana bu? Qaysi biri? Mana shu. Bunimiz 7 ta olmos turadi. Hop, mana bitta olmos, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita. Mana. Unda yana qaysini olsam bo'ladi? Mana buni bitta ko'rsam maylimi? Ko'ravering. Hozir ol, shunda tashqariga chiqib keling. Ha, alo. Alo, Rajab. Ha, yaxshimisan? Ha, hop. Hop, nima kompyuterda? Ha, bo'ldi, ko'rdim. Narsa jo'natdingmi? Hop, ko'rdim. Ay, bo'ldi, ketdi. Rajab, bo'pti, man qurol magazin dedim-de. Narsalar olayotgandim. Ha, bo'pti. Ha, bo'pti. Ha, ko'raman. Ha, bo'ldi. Shunda do'stim chaqirib qo'yadi. Man bir revolver nechi pul? Sarig'i, oltinligi? 10 ta olmos turadi. Bu oltinligi uchun 10 ta turadi. Ha, o'zi 5000 dollarga olib kelgan bo'lishlari mumkinmi? 1000 dollarga sotasiz. Bitta, ikkita berdim. Uni Uch, zo'r narsaga to'rt, olganmiz. besh, olti, yetti. Ha, 10 tani berdim-de. Hammasini nechi pulga sotasiz? Shu mana ikkitaku 45 tasiga sotasizmi o'zi? Sotaman. Shu do'koningiz bilan nechtaga sotasiz? Do'konim bilan aytgan narxingizga sotaveraman. Mayli, bunda hozir pullarni hozir tashlayman. Mana sizga pul, mana unda do'koningizni man sotib oldim. Rozi bo'ldingizmi? Unda siz bir ikki kun olib turavering. Mani yaqinda do'stim ham keladi. Bu yoqda ozgincha kompyuter o'ynash kerak. Mayli, do'stlar, bu yoqda kompyuter o'ynab, qarab Minecraft o'ynaymiz bundan. Okey, obunachilarim ko'payibdi, do'stlar. YouTube'da biza 269 obuna bo'ldik. Kattakon hammaga rahmat. Mana buni keyingi oldim bundan ham. Hozir Rider o'ynay. Mana do'stlar, iltimos, video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna, videoga like bosishni hozir shahar bo'lsanglar ham videoni tugataman. Bo'p, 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 bo'p. Qaranglar. Mana bu qolma, ha? Raqsda yurganda mana bunaqa animatsiya beradi. Mana bularni bir. Bas kompyuter o'ynashim kerak edi. O'z kompyuter yangi oldim bunda. Uka, yaxshi youtuber ekanmi? Bu telefonda ko'tarilib ketibdimi? Nomi nikini mandan o'g'irlamaganmi hech qilib? Ha, mandan o'g'irlamagan, mandan o'g'irlab ko'tarilish mumkin emas-ku, o'zi kam obuna bo'lsa. Ну, да. Uzr aka, sotib и tashlavormi? Yo'q. Qaranglar, shit. Okey, ну yaxshi. Kompyuter o'ynayman. Bo'pti, pullarni keyin olasiz и tushib qoldi aka. Pullaringiz. Olarsiz. Man do'konga bir bosib. Hozir mana. Manda hozir birpas shahar aylanaman, yuguraman, qilaman, bu qilaman. Odamlar nima bu yoqda yig'ilib turishibdi? Uyalmaysizmi qo'limga chiqqani? Voy, san o'g'rimisan? Uy do'sti, qochdik, qochdik, aylanamiz. Birpas aylanish kerakda. Aylanish emas, shunchaki aylanib yuguraverish. Yugurib, yugurib, yugurib. Mashina ham yo'q ekan bu yerda. Do'stlar. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Bu yerda qanaqadir katta uymi, binomi ko'rdim. Yo, bu katta dom etajmi, garajmi, bir bola tushunmadim-de. Hozir qaytib do'konga boramiz. Keldim do'konimga, ya'ni buni sotib oldim. Eshitib bilib turganinglardek. Ko'rdinglar do'stlar, mana soat 12 bo'libdi, короче. Xohlikdan kelib oldikda. Hozir ham bir 9larda yo'lga chiqdim va zo'rg'a topdim. Okey. Ana, okey, yaxshi. Bunachim ham 300taga yetib qolibdi. Do'stlar, tezroq 300ta bo'laylik. Biz ham qachon 500ta mingta bir kalla bo'lamiz. Undan keyin shu modlarni tashlaymiz dedim. Bilmasam. Salom, salom, salom. Mayli, kompyuter o'ynash kerakda. Ertalab turdim, magazin qidirdim, qidirdim. Oxiri shu shaharni topdim. Bu shahardan hamma hozir video olishdim. Mana shu yoqqa qo'yib qo'yaman. Hozir kompyuter olamiz. Kompyuterni olgandan so'ng qayerga shu yerda o'ynab o'tirsammikinda. Ana video telefondan ham videoni shu yoqqa ulab qo'yaman. Bo'ldi. Yo'q. Hozir buzib kamerani. Hammaga salom, sizlar bugun video xush kelibsiz. Mana bu yo'lda. O'qishga qararing, брат. Xohlasangiz zalobda shiyni qo'riqchi oling. O, salom, mana biz shu akadan qurolli sotib oldik, shu do'konni ham birga. Брат, man sizga gap. Ha, nima deysiz? Yo qo'riqchi oling, yo biza turaylik. Aytib qo'ying shuni. Oyligimiz to'lashingiz kerak. Ha, shu yerda qo'riqchi bo'lib turaveringlar, do'konni sotib oldim-ku. Oyligimni to'lashingiz kerak bo'lsa. Ha, mayli, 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 mayli deyman. Endi keyin shaharga borib narsalarni olib kelaman. Shahardaman, shahardaman, qishloqqa deyishim. 13-qishloqda, nechinchi qishlog'imda qolib ketgan narsalarim. Ya'ni bu qurollar zo'r deb o'ylab, zo'rligiga ishonib qoldim. Paq, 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 paq. Ishlatib ko'ramiz. Birato'la hacker bo'lib ketamiz. Yo'q. O, taqib qo'ydimi? Просто bularni ishlatib qo'yaman, keyin yana sotib olaveraman axir. Baq! Va do'stlar, videoni ham oxir joyiga yetib qoldik. Oxir joyiga yetib keldik do'stlar. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan Rayder bo'ldi. Bir past telefon qarang, hali o'tmayapti. Bo'ldi, hammaga xayr. Sizlar bilan birga men o'sha Rayder bo'ldim. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Ikkinchi qism ham chiqadi. Albatta.